Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Biz yangi mahsulotlarimiz Xitoydan yetib keldi. Hamma kastrolkalarimiz 14 litr, hop, 18 litr, 20 litr kastrolkalarimiz индукционный tushadi. Sifati yaxshisi, нержавейка, zanglamaydi, qoraymaydi. Hamma variantlardan keldi. 3 xil razm bo'ladi bu. Razm ikki ham bor mana bunaqa. 6 litr, 8 litr, 10 litr, 12 litr bo'ladi. Mana bunaqa fasoni bor. Hop. Mana bunaqa fasoni ham bor. Tarifini ko'rsatamiz mana. Hop. Mana to'rttalik bo'ladi bu ham. 8, 10, 12 litr bo'ladi. Bu ham индукционный tushadi, sifati yaxshi. Zanglamaydi, qoraymaydi, zo'r sifati. Hop, mana bunaqalarimiz bor mana. Mana fasoni bor. Необычный bu ham нержавейка. Hammasi sifati yaxshi tovarlar. Hop. 10 litrdan boshlanadi. 10, 12, 14, 16 litrlar bor buni. Mana. E'tibor bersanglar, mana индукционный pechaga hammasi tushadi. Professional, sifati yaxshisi. Sifat asarlar juda ko'p. Hozir sizlarga endi nima qilib beramiz? Bir boshdan ozod qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha. Bo'ldi shu. O'rnalarni ham ko'rsatib. Ozod qilding? Ovqat qilib tashlaymiz.